Xo'p, yaxshi. Mana bu kitoblarim hammasi joyida menimcha. Qo'shnimga bergan kitobim qani edi? Mana bu yerda turibdi. Yaxshi bo'ldi. Qaytarib bergandi qo'shnim. Hamma kitoblarim joyida. Barchaga salom do'stlar. Meni ismim Simon va mana yangi video roligimga xush kelibsizlar. Bolalar obunachilar va qizlar, uzr so'rayman bolalar, hozir men kitoblarimni tekshiratdim, chunki kitoblarim o'z joyiga qo'yish turishini yoqtiraman. Sababi kitob kerak, bolalar kitobsiz nima bo'lmaydi. Kitob o'qiyman, men kitobni yaxshi ko'raman va boshqalarga ham berib turaman, lekin o'z-o'ziga bermayman, chunki bu kitobni har bir varaqlari men uchun juda qadrli va har bir varaqlari nima desam bo'ladi, o'zimni ichimdan o'tgan kechinmalarni eslatadi bolalar. O'zi вообще rasmiy odam bo'lib ketdim. Men nima bo'lyapti? Mayli, bolalar, sizlarga katta rahmat, aktivlarni zo'r qilib berasiz. Nasib bo'lsa bolalar 1000 ta obunachi bo'lsak, juda ham zo'r bo'ladi. Mana shuni like obunani bosib qo'ysanglar, juda xursand bo'lardim. Mayli bolalar, nima ham derdik va okay, what the shuloqi, bu yerda nima bo'ldi? Ya, mana bu sani qo'shningda nima desa bo'ladi, uyim portlab ketibdi gazda deb. Aytaman, o'zing gazga qarab yursang bo'lmaydimi? Allo, gapirgani ham yo'q. Bizga ham gapirgani yo'q. Pastga tushib gaplashish kerak. Mayli, nima bo'lganda ham o'zim ishlarimni qilishim kerak edi. Hozir keyinroq gaplashamiz. Okay, mana shunday qilib tezroq bo'lamiz. Bolalar obunachilar, o'zingizlardan so'rasanglar yaxshimisizlar? Bolalar, mana kanikullar ham boshlanib qoldi. Bolalar, kanikullarda nimalar qilyapsizlar? O'qiyapsizlarmi? Ish qilib, bolalar o'qish kerak. O'qimasanglar вообще bo'lmaydi. To'g'ri, bir ikkita videolar ham ko'rib turish kerak meni videolarimni hordiq chiqarish uchun, lekin bolalar baribir ham o'qish обязательно birinchi o'rinda. Bolalar, ruschani yorib o'rayotgan bo'lsam uzr so'rayman bolalar. Men rus bola emasman, ruscha даже rus repetitori tugul, nima desam bo'ladi. Короче, ruschadan uncha xabarim yo'q, lekin bolalar agarda ingliz tili bo'lsa, bolalar come on baby, let's go deyapman. Hozir yana ustimda kulmanglar bolalar. Ozgina bo'lsa ham inglizcha bilaman, lekin maqtanish yo'qmaydi bolalar. Come on baby deb bolalar shunchalik cringe. Bilasizlar-ku. Assalomu alaykum mer. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Simon? Yaxshi. Uzr, taqlatmasdan kirdim. Mayli, kiraver. Bugun kayfiyatim ajoyib. Boyliging ham chiqqan. Mana bunisi juda ham zo'r. Okay. Bu ishingiz juda ham olishingiz mumkin. Juda ham zo'r. Mana. Sizga katta rahmat, mer. Nimaga rahmat? Shunchaki siz juda ham ajoyib mersiz. Okay, mayli, mer, men ketyapman. Oyligingni olmaysanmi? Voy, uzr, esimdan chiqib ketibdi. Juda ham addushi, mer. Mayli, sog' bo'ling, men ketyapman. Nima bo'ldi? Qara, mana bu sani qo'shning nima desa bo'ladi, gazi portlab ketibdi. Gaz portlab ketibdi. Eshitdim, shu qo'shnimdan bir xabar olmasam bo'lmaydi. Qanday qilib bunday bo'lishi mumkin? Gazni yoniq qoldirgan. Yaxshiyam o'zi yo'q bo'lib ketmadi. Nimaga pastga uy qurib oldi endi? Bilmadim, nimadirlar deyotibdi menga, eslashib ketdi nima degan to'g'risi. Mer, dam olishingiz kerak ekan. Ozgina dam oling, mayli, men ketdim. Okay, qani nima gap ekan? Voy, bolalar, suv ichmaganda birinchi o'rinda suv ichmasam bo'lmaydi. What the hell, nima bo'ldi? Qanday portlash mumkin? Qanday gazini portlatib yuborish mumkin? Men bitta, ikkita, uchta, to'rtta pechkam bor, вообще portlamaydi. Bolalar, bir odam o'ziga qarab yursa, nima desam bo'ladi? Nima desam, gaziga bir o'zini xavfsizligini qayg'urib yursa, hech qanaqa bunaqa yomon hodisalar bo'lmaydi-da, to'g'risida. Nimaga bu bunday bo'lib bilmadim. Bolalar har doim telefonimni almashtirib yuraman, chunki bolalar bilmadim, bitta telefonga turish yo'q. Nima deydim, bitta telefonga turish yo'qmaydi bolalar. Shu iPhone 4, iPhone 5, iPhone X, короче, deb bo'lib bilasizlar. Okay, xo'p, qayerdan kirsa bo'ladi, ha? Mana ortimizga eshik bor. Qani, hech qanaqa eshik yo'q. Bo'ldi, tushundim. Rahmat. Okay, qani nima derkan? Okay, xo'p, bu yerga kirib bo'lmaydimi? Okay, yaxshi bo'ldi. Aningda bularni yopib qo'yish kerak. Nimaga buni qo'yib qo'ygan bilmadim. Mayli. Qiziq. Bunday qilib yopib qo'ysa bo'lar ekan-ku. Yo'q, kirmaydi. Okay, qani nima bo'layotgan ekan? Salgina sovuqroq ekan bu yer. Qo'shni, yaxshimisan? Nima bo'ldi? Nimaga kirding meni uyimga, Simon? Meni yer osti, yer to'la uyimga. To'xta, nima bo'ldi o'zi senga? Nimaga uying bunday portlab ketdi? Nimadir qiluvdingmi gazga? Yo'q, men hech nima qilmagandim gazga. Nimaga bo'lmasa bu portlayotibdi seni uying?
Bu gaz emas, bu asteroid tushgan yoki bombalarmi nimadir qanaqadir yoki raketami tushgan. Qisqasi men yer ostiga shunaqa bunker qilib oldim. Bu bunkering bo'lmaydi. Agarda raketa tushgan bo'lsa, biz ham bilardik. Bizga ham tushgan bo'lishi kerak edi. Raketa bunchalik ozginagina portlatmaydi bilsang agar. Qisqasi nima bo'lsa ham. Qara, baribir ham bunker qilganing bilan men qara, bu shisha bo'lsa, ustiga bitta qattiqroq narsa qo'ysam yoki bitta sakrasam sinib ketadi, bilasanmi shuni? Sakramaysan-da. Nima uchun bo'lmasa bunkerni qurding? Va shunchaki, qisqasi bunkerda men uchun, tushundingmi? Men o'zimni hayotim saqlashim uchun. Qanday qilib o'zingni hayotingni saqlaysan? Bu sakrasam, hozir ozgina bunday urib yuborsam sinib ketadi, bilasanmi shuni? Menga aql o'rgatma, tushundingmi? Bilganingni qil. Men nimaga bilganim qilaman? Sen вообще там o'zing вообще anaqa tashibsan bu yerlarni. Sayman aql o'rgatma menga. Bilmadim bola, bunga qanday qilib tushuntirsam bo'ladi? Yig'ishtir bu ishlaringni, bo'lmaydi, bu yerga yashab bo'lmaydi. Men senga o'zim to'g'rilab beraman, xafa bo'layotgan bo'lsang. Men hech qanaqa xafa bo'lganim yo'q, men shunchaki o'tiribman. Bo'ldi, nima qilasan bunday o'tirib? Bo'ldi, yig'ishtir, bularni yig'ishtirda, yaxshisi uyga borganing yaxshi, tushundingmi? Nima bo'lganda ham menga aql o'rgatma. Qachon tushuntiraman senga? Bular bo'lmaydi deyapman-da, to'g'ri tushun meni. Bo'ladi dedimi bo'ladi. Aql o'rgatma menga. Bo'ldi, boshingni nima desa bo'ladi? Toshingni ter, boshingni ham ter, bilganingni qil. O'zing bilasan, bu yerda nima bor? Teginma. Bo'ldi, okey, hop. Mayli, o'zing bilasan, bilganingni qil. Baribir ham bu manavi juda ham yupqa. Yupqa emas, tushundingmi? Isbotlab bo'lmasa. O'zing bilasan, yupqa emas, nima bo'ladi? Xavfsiz emas, baribir ham. Bolalar qaraylik, shishaning ustiga o'zi bunker duvogan. Qanaqa odam bo'lishi mumkin? Bunchalik ham bo'ladimi? Mayli, qishloqlar bo'ldi, o'zlaringizni bosinglar. Bu qo'shnimga nimadir bo'lgan. To'g'ri lekin. Sayman, bunaqa ilojini top, bo'lmaydi bu turishi. Qara, qo'li turibdi yo'lga ham. Uyini ham to'g'irlasin. To'g'ri aytasan, hozir bo'lmasa to'g'irlab yuboramiz. Birinchi o'rinda hozirgi yana qolib suvni ichib yuboraman. Okey, bo'ldi. Ana endi hozir 5 minut to'xtatamiz. Ana endi hozir bola menga juda ham zo'r fikr keldi. Qanaqa fikr deydiganlar bo'lsa hozir aytaman sizlarga. Xo'p, men hozir ozgina pullarimdan, mana bu izimrudlardan TNT zakaz qilaman va uni uyini portlatib yuboramiz. Uni bunkeri qanchalar xavfsiz, nima desam bo'ladi? Sifatsizligini bilib olsin. Okey, bo'ldi. Xo'p, mana zakaz qildim. Xo'p, buyurtmangiz 1 soat ichida keladi. Xo'p, qayerga zakazga tushar ekan? Xuddi o'rmon ichiga tushar ekan. Nima bo'lganda ham. Bola 1 soatdan keyin ko'rishamiz. Buyurtmani olib keyin bu qishloqni ko'ramiz. O'zimizning qo'shnimizni uyiga qaytarishga harakat qilamiz. Xo'p, mana bolalar ana tushgan. Adashmasam mana bu Coolmac bizga xarita chiqdi. Printerdan chiqarib yubordim o'zimni, kompyuterimni. Xarita tashaldi va mana bu adashmasam mana bu Coolmac, to'g'rimi? Yoki adashdimmi? Yo'q, adashdim. Yo'q, adashmadim, manami. Yaxshi. Xo'p, bolalar mana ko'rishinglar mumkin. Men mana bu yerdaman va bizni anovi X mana bu yerda bo'lish kerak bizni dastlabki. What the hell, shu yerga ham qo'yadimi? Qaysi odam bu yerga qo'yadi bilmayman. To'xtanglar, birinchi o'rinda o'zimizning xavfsizligimizni ta'minlash maqsadida pistoletlar va qurollar olib qurollar olib borganimiz yaxshi. Nima bo'lyapti menga? What the hell? Ish qilib ana qo'rmaylar, men ahmoq qilib. Buni qaranglar, mak qolib what the hell devormaylar, bolalar. Shunchaki nima deb nimadir bo'lyapti menga. Shunchaki bolalar ish qilibdi. Ahmoq qilmaylar. Okey, bo'l. Qani endi ketaylik, qani mana shu yo'lda deydi adashmasam. Boraylikchi, nima gap ekan? Xo'p, san yo'q, qololimdan eng yoqtirmagan narsam ot, bilmayman otni nimaga yoqtirmayman, chunki вообще yoqmaydi shu. Har doim yo'limga to'g'anoq bo'ladi. Hop, sigir ham uchun yoqmaydi, to'g'risi. Sigir вообще bilmayman nimaga. Hop. Hoppa, hop. Yo'qol, короче. Hop, mana bu mekan, mana shu. Yo'q, mana bu yerda ekan. Ajoyib. Let's go. Hoppa, mana bu yerdan chiqamiz. Yaxshi. Hoppa. To'xta. Sal qoldi. Sal mana bundan chiqamiz, to'xtanglar. Parkurchilik qilmasak bo'lmaydi. Hoppa, hop. Bo'l. Zo'r ish qildim. Bitta joyga chiqa olmasdan. Menimcha shumi? Albatta, mana shu. Patirchilamasdan o'yinda, patirchilamasdan yugur. Bo'l, uzr bolalar. O'zimni o'zim mana tergadim.
Qani endi parkovchilik qilamiz. Hop, hoppa. Hop, hop, hoppa. Yaxshi. Hoppa, yaxshi. Hoppa, bo'l. Hoppa, let's go. Tovuq bor bu yerda. Tovuqmi bor? Tuxum tug'di. Hoppa, ajoyib. Sezdim, ko'rdinglarmi bolalar, ovozidan bilaman men. Okey, tuxum kerak. Tuxum qo'yish kerak bo'ldi. Xo'p, qani bizani tentillar. Okey, mana bu yerda tentillar bor. Hop, bularni barchasini olamiz-da. Buni ham va bu jajigalkani ham olamiz. Qani let's go. Asta. Qadam bosar. Qutlug' bo'lsin qadamlar. Okey, xo'p, u yangicha обновление what the hell Minecraftda. Bunaqa mod yo'q lekin bolalar menda. Minecraftni sinab ko'ringlar ishonmasanglar. Ajoyib Simon, ajoyib. Samoma yoqmaysan menga. Get out, please, bro. Okay. Let's go. Okay, mana shu yerda. Xo'p, yaxshi. Ana endi mana shunday qilib, mana buni shunday tashlab yuboramiz. Okay, bo'ldi. Bolalar, mana men narsa olib keldim. Xo'p, sizlar birinchi o'rinda qochishingiz kerak, shuni bilasizlarmi? Bilgan bo'lsanglar ajoyib. Xo'p, sizlarni bunday qilib olaman va sizlar mana bu yerga tomosha qilib o'tirganinglar yaxshi. Bir-birlaringizga gapirasizlar, bilganlaringiz qilinglar. Xo'p, mana shu yerga bitta mana buni qo'yaman va okey, xo'p, yaxshi bo'ldi. Nimadir bo'ldi. Qoch. Yo'q, va bu yerga sachrama. Oh my god. Voy, qo'shni nima bo'ldi? Supportda to'rdingmi, Simon? Yo'q, bu yerda mana yana asteroid tushdi. Afsus, endi nima qilasan? O'zing xavfsizliging juda ham yomon bo'ldi. Mana ahmoq qilyapsanmi? Yo'q, ahmoq qilganim yo'q. Maslahatim o'zingni uyingga qayt. Tushundingmi? O'zingni uying baribir ham xavfsizroq. Mana qara, yana bitta ana o'chyapti. Nima desam bo'ladi? Asteroidmi bu nima? Uzr lekin. Voy, sar. Bo'ldi, o'zim uyimga qaytaman, bo'ldi, portlatma boshqa. Ha, malades, juda ham ajoyib ish qilding. Davay, tez hamma narsani to'g'rilab qo'ymasang, qara lekin. Vo. Mana bolalar ko'rishinglar mumkin. Men buni to'g'rilashga harakat qildim. Bu qo'shnini bilmayman qachon to'g'rilanadi bu. Uyini qachon to'g'rilaydi? To'g'risi hozir вообще qornim och, ovqat yemasam bo'lmaydi. Вообще charchaganman. Sizlar uchun video olishga o'tirdim. Mana shuni yeyman. Sizlar uchun video olayotgandim o'zim. Mayli bolalar, bugun sizlar bilan yana Simon bo'ldim. Kelasi video rolikgacha ko'rishguncha xayr bolalar. Sog' salomat bo'linglar.